Assalomu alaykum muhtaram muxlis, sizga turfa odam kelajak kompaniyasi Ross Universitet kompaniyasini taklif qiladi. Bu kompaniya orqali siz kafolatli, ha noto'g'ri eshitmadingiz, kafolatli talaba bo'lish imkoniga egasiz. Murojaat qiling. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining siz hamisha kutadigan qiziqarli tarixiy ma'lumotlaringiz, siz sevgan va siz kutgan kanal Turfa olim. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga Sovet ittifoqini tarqalib ketishida uning birinchi va oxirgi prezidenti sanalmish Mixail Gorbachevning roli bilan bog'liq kerakli ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Rasmiy hujjatlarda 1922-yilning 30-dekabrida tashkil topgani qayd qilingan Sovet Ittifoqi. Bu hech kim uchun sir emas. 1991-yilning 26-dekabr kuni parcha-parcha bo'lib ketgan. Bu mamlakatni tanazzulga yuz tutishida esa bugungi kunga qadar juda ko'pchilik birgina shaxsni, u ham bo'lsa mazkur mamlakatni birinchi va oxirgi prezidenti hisoblanmish Mixail Gorbachevni aybdor deb biladi. Aslida-chi? Aslida ham Gorbachev haqiqatdan xalqlar xoini edimi? Shu savollarga endi aniq faktlar bilan javob berishga harakat qilamiz. Gorbachevning hokimiyat tepasiga ko'tarilishi Sovet Ittifoqi tugashining boshlanishi edi. Dastlab u a'zo davlatlarni to'g'ridan-to'g'ri NATOga yuborish orqali Varshava shartnomasi tashkilotini yo'q qilishga muvaffaq bo'ldi. Vaholanki, 1985-yilda ushbu blok shartnomani 20 yilga uzaytirish orqali birligini namoyish etgandi. Mixail Gorbachevning fojiyasi shundan iborat ediki, u o'zi tashabbuskor bo'lib boshlab bergan butun dunyo hayrat bilan kuzatib turgan yengillik va islohotlarni o'zi chuqur anglab tub mohiyatiga yetmagan edi. Oddiy kundalik ehtiyoj mollari bilan o'zini o'zi 70 yil mobaynida ta'minlay olmagan shunday unumdor tuproq, cheksiz yer osti boyliklarga ega buyuk mamlakatda prezident degan chavandoz egarlanmagan yag'ri chiqqan cho'bri otda ko'pkari chopmoqda edi. O'ziga bo'y bo'la olmagan Kuba, Afg'oniston va Afrikadagi qator banan davlatlarga ota bo'laman deya Sovet Ittifoqi jari yoqasiga kelib qolgandi. Ittifoqqa a'zo aniqrog'i majburiy kiritilgan respublikalarda esa bundan so'ng siyosat marafonida ishtirok etadigan Stalin, Xrushchev va Brejnev kabi o'ta chalasavod dohiylarning ta'limini olgan yangi prezidentlik poygasining otboqarlari turkmanboshilik yu tatarboshilik davosida qamchilashni boshlagan. Xalq esa o'tish davrining azobu uqubatini chekish ostonasida edi. O'zicha reformachi demokrat Mixail Gorbachev jahon siyosat tarixi, o'tmishdagi odil va zolim hukmdorlar, diktator va demokratlar hayoti va faoliyatini o'qib o'rganish u yoqda tursin, o'zi bir paytlar bosh bo'lgan respublikaning tarixini bilmasligini ko'rsatib qo'ydi. Xotini o'tir degan joyda 40 kun kiprik qoqmay o'tiradigan Mixail Gorbachev u yoqda tursin, unga yo'l ko'rsatib, aql o'rgatib, bugun nima ish qilishini belgilab beradigan o'sha xotini raisi uchun ham ishonavering, bu davrda Sovet Ittifoqini boshqarish bajarib bo'lmas ish edi. Gorbachev aslini olganda davlat tepasiga bir dona u ham bo'lsa shu davlatni parchalash maqsadida kelgan. Biroq o'zining bu maqsadini u hech kimsaga oshkor aytgan emas. Aynan Sovet Ittifoqi birinchi va oxirgi prezidenti Gorbachev davrida davlatning qulashiga qaratilgan qonunlar paydo bo'la boshlaydi. Shunday qilib 1989-yilda Gorbachev Boltiq bo'yi mamlakatlariga iqtisodiy mustaqillik beradi va hatto respublikalarning Sovet Ittifoqidan chiqib ketish shartlarini belgilab beradi. Sovet Ittifoqi va federatsiya subyektlari o'rtasidagi vakolatlarni chegaralash to'g'risida qonun qabul qilinishiga erishadi. Bularning barchasi bizga ma'lum bo'lgan suverenitetlarning paradiga olib keladi. Shu bilan birga Sovet Ittifoqi jahon ishlab chiqarishining 18%ini tashkil qilganiga qaramay, mamlakatda oziq-ovqat yetishmasdi. Bu shubhasiz Gorbachevning xo'jayinlari uchun zarur bo'lgan o'zgarishlarga
fuqarolarni moslashtirish uchun ushbu hodisaning suniyligi g'oyasiga olib keladi. Shunday qilib, 1990-yil 24-dekabrda Sovet Ittifoqining birinchi prezidenti Xalq deputatlari kongressida Sovet Ittifoqini saqlab qolish masalasini qo'yadi. Albatta, deputatlar mamlakatni saqlab qolish tarafdori edi va Mikhail Sergeyevich ehtimol maqsadiga erisha olmagan holda har qanday ovoz natijasidan qat'i nazar parchalanish muqarrar bo'lgan xuddi shu savol bilan referendum o'tkazishga qaror qiladi. Tabiiyki, fuqarolarning 76% mamlakat xavfsizligi uchun ovoz beradi va bu yerda Sovet Ittifoqining so'nggi prezidenti Gorbachev mamlakatning siyosiy xaritasini isloq qilish, aniqrog'i uni qismlarga ajratish imkoniyatiga ega bo'ladi. Shu tariqa qariyb 70 yildan buyon zulm va shafqatsizlik qolaversa daryo-daryo qonlar evaziga qurilgan davlatni kelib qolgan inqiroz dengizidan chiqishi uchun davlat to'ntarishi yoki parchalanish kerak bo'ladi. Xuddi shu bois Sovet Ittifoqining birinchi va oxirgi prezidenti Mikhail Gorbachev janoblari o'zi bilgan holdami, bilmagan holdami Lenin va Stalin kabi chalasavod xayolparastlar faqat qon bilan bunyod qilgan qizil saltanatni parchalanishiga sababchi bo'lib qoladi va Gorbachev dunyo oldida qilgan bu xizmatlari uchun jahon ko'z o'ngida Nobel mukofotiga loyiq topiladi. Ishonamizki, mavzuni siz kutgan darajada bayon qila oldik. Turfa olamdan yiroqlashmang, siz bilmagan, biroq bilishni istagan turfa ma'lumotlar hali oldinda.